Obunachilar, bu video qo'yilganiga bir kun bo'pti. Albatta, 16 ta layk, 5 ta obunachi va bitta komment. Albatta, komment hisoblanmaydi. Shuning uchun men boshladim teleportachni. Короче, qo'yib bosh ko'rsatmayman, chunki shorts video bu. To'la qisqaroq bo'lib qoladi. Shuning uchun man jami 41 TNT qo'ydim, chunki u 41 ta yiqqan edi. Va mana sanashim mumkin, har tarafdan ko'rsataman. Tepasidan ham video ostida sanab olsang mumkin. Так, va man portlataman. Va atigi shu portladi. Like va obuna bosib qo'ying. Shu so'zga ham shunaqa. Faqat man sal o'zgartirish keraman. Kommentga 3 ta TNT bo'ladi, like'ga 2 ta, obunaga 10 ta TNT. Bo'lmasa boshladi. Hammaga xayr.